Dedim, kech bo'lishiga qaramay akamiz Onix mashinani olib kelgan ekanlar. Motor moylariga Rover toza германский yog'dan quyib beryapmiz. 0,20 yuryapti. Xudo xohlasa, bu mashinamiz yili 2025, o'zini крышка siga 0,20 tavsiya qilgan. Xudo xohlasa, yog'larni rangi ahamiyat berib berasizlar tushishlariga. Idishimizda 5 litr bo'ladi, 1 litrini olib qolib, qolganini mashinaga qo'yamiz. Filtrlarni almashtirib, чётко qilib berdik va motor чистка larni bonuslarga qilib beramiz. Bitta motorlarga ahamiyat berib berasizlar. И yog'ni sifatiga toza yog' Rover bo'ladi, германский. O'zi BMWlar bilan shartnoma qilgan yog'larimiz. Xudo xohlasa, 0,20sini tavsiya qilaman. Nimaga desalaring, o'zini крышка siga 0,20 yozgan. Xudo xohlasa, bexijolat kelib, akalar, quydirishni tavsiya etaman. Bu yog'imiz bilan bemalol 10 ming, 12 ming yurib kelaverasizlar. Akamizni ham чётко qilib chiqarib, motor чистка larni bonuslarga qilib beramiz. Bemalol kelaverasizlar. Sizlarga ham tavsiya etaman. Bu yog'dan almashtirganlarga, 6 marta almashtirganlarga yettinchisi mutlaqo bepul bo'ladi. Hamma yog'larimizni sizlarga bonus qilib beramiz. Propanlarni ahvollari, bunda шлем plenlarni чётко qilib almashtirib, ularni qilib beraveradi. Kech bo'lishiga qaramay, biz hali ham ishlarimiz, bexijolat kelaverasizlar. Akamiz ham motor чистка larni qilib beryapmiz. Xudo xohlasa, bitta ko'rishlaring mumkin. Bunaqa qumlarni shunday olib ketadi, akalar. Ko'ryapsizlar o'zlaring. Bemalol kelaverasizlar, motorlarni bonuslarga yo'l beramiz, xudo xohlasa. To'g'rimi, balla, hammasi bonusmi bizda? Dvorni suvlarni ham bonus qilib qo'yib beramiz akalarga. 6 marta almashtirganlarga yettinchisi ham bonus. To'g'rimi? Hop, akalarim, motor чистка larni идеальный holatda qilib berdik, ko'rishlaring mumkin. Xudo xohlasa, kimga bunaqa motor yaxshi чистка lar kerak bo'lsa, kelaverasizlar, to'g'ri aka ikkovingizga чётко qilib motorlarni идеальный qilib yuvib beramiz inshaalloh. Tepalari bilan kelib, shogirdchalarimiz xizmatlaydi, xudo xohlasa. O'zlaringnikidek bemalol gapirib, akalar, ishlaringni qildiraverasizlar inshaalloh, чётко qilib ishlaringni идеальный holatda qilib beramiz, lekin motor moylarga yaxshi yog'lardan quydirib tavsiya etaman. Bemalol kelaverasizlar ishonchli joylarga.